Sochidan ushyapsan deyapti. Sochini yig'ib chiqsin-da. Abdumalik Yorbutayevning jangdagi harakati katta bahs munozaralarga sabab bo'ldi. Mas'ul sayna qilganim yo'q. Endi boy bo'lgandan keyin sochini ushlananda endi. Tolkalar sochi o'xshayapti endi. Raqibining sochidan ushlab, xuddi mushukka zarba bergandek holati ko'plab muxlislar e'tiroziga sabab bo'ldi. Sochidan ushyapsan deyapti. Sochini yig'ib chiqsin-da. Yig'ib chiqsin-da ushguncha. Sochni o'tirib chiqami? Jang yakunida hakamlar bu vaziyatga izoh so'raganda Abdumalik jangda har xil holatlar bo'ladi. Xohlamasa sochini kalta qilib olib chiqsin deya javob berdi. Это не флорид. Длинный волос. Нет, длинные волосы, а что в этом плохого? Bu fikrni Gold ham qo'llab-quvvatlab, jang qoidalarsiz formatda bo'lganini ta'kidladi. Jangga chiqqandan keyin soch yig'ishtiriladi-da, ya. U ko'cha jang bo'lyapti bu kulochga bo'lgandan keyin. Endilikda eng katta savol Rossiyada qo'lqoplarsiz bo'ladigan revansh jang. Ты на реванш согласен? Давай. Что, согласен? Давай revanş. Давай. Brat. Revanşga ol sochini ol. Не. Потому что я по Су не живу. Ol sochini. Bu safar bahona ham, e'tiroz ham bo'lmaydi. Agar revansh chindan ham sof kuch, xarakter va chidamlilikka asoslangan jang bo'lsa, kim haqiqiy jangchi ekanini ringning o'zi ko'rsatadi. Abdumalikning tajribasi ustun keladimi yoki raqib Mavgli bu safar ham javob qaytaradimi? Bu jang barchamiz uchun katta sinov va tomosha bo'ladi. Qadrli do'stlar, o'z hamyurtimizni qo'llab-quvvatlaylik va albatta Abdumalikning g'alabasini istayotganlar kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Jangga chiqqandan keyin soch yig'ishtiriladi-da, ya. U ko'cha jang bo'lyapti bu kulochga bo'lgandan keyin. Rahmat padishkalar uchun. Abbaka, brat. Aka, chotki, brat. O'zim tushganday bo'ldim. Aka, siz chempionsiz, brat, addushi. Jiyanlarni birga tomosha qiling, bratuxa. Aka, sal shamollagandilar, lekin mazasini ham qochirdilar. Gap bo'lish mumkin emas. Aka, tabriklayman. Inshaalloh bizniki ham sochini yig'ishtirib chiqsin birinchi. Davay, mujiki kutaman sizlar hammalari.